Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan muvaffaqiyatga erishgan insonlarning oltinga teng gaplarini va maslahatlarini bilib olamiz. Hayot juda qisqa. Uni nafrat va yomonlikka sarflamang. Baxtingiz uchun o'zingizdan boshqa hech kim mas'uliyatli emas. Hasad umrni behuda sarflash demakdir. Siz hamma narsaga erishgansiz. Kimga hasad qilasiz? Kasal bo'lib yotib qolganingizda sizni ish qutqarmaydi. Ota-onangiz va yaqinlaringiz yordam berishadi. Ularni asrang. Vaqt har qanday dardga davo. Vaqtga vaqt bering. Sizni oldinda go'zal kunlar kutmoqda. Vaziyat yaxshimi, yomonmi? Baribir o'zgaradi. Mo'jizalarga ishonib yashang. Har bir kun bizga sovg'a taqdim etmasa ham, hayot baribir go'zal. Kimgadir dardingizni aytib yig'lashdan uyalmang. Kechirishni o'rganing. O'tmish xotiralari bilan yashamang. Ular kelajagingizga soya tashlashi mumkin. O'z hayotingizni boshqalarniki bilan solishtirmang. Ular qanday kunlarni boshidan o'tkazayotganini siz qayerdan ham bilardingiz. Har kuningizni bayram tariqasida o'tkazing. Hech narsani bayram yoki alohida kun uchun deb saqlab o'tirmang. Har bir kuningiz bayram. O'zimizning muammolarimizni boshqalarniki bilan solishtirganimizda o'zimizniki yengil ekanligini bilgan bo'lardik. Matnni Aziz Toshpolatov o'qidi. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.